Assalomu alaykum, Show Business olami kanalimizga xush kelibsiz. Mana qora bo'lib turibdi. Suv. Hamma narsam yetarli, bitta suv chiqadi. Bizga akvariumga kerak bo'ldi. Uyimizni hazil qilyapti o'sha. Uyimizni qo'shardi. Dengizni tomosha qilib o'tirganda bo'lardingmi? Takror hazil qilib qo'ysangiz, hazillaringiz ham. Endi ruxsat bo'lganda mana qo'yishdi. Dono farishdan qo'yishdi. Ruxsat bor. Ayollar, erkaklarimiz, bayramlarimiz ham bo'ldi-da, ayollaringizlar. Otga qadrlaylar. Shuna endi to'g'ri aytasan, o'zimiz dono farishdan turib. Bo'ldi. Men shuni ketdim, yo'q. Mana bitta olamiz, chiqib ketamiz, durdona shunda turib, mana shu o'zidan kuzatib olamiz, chunki darvoza kerak emas bizga. Mana shu o'zidan